Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Eng so'nggi o'zbek va jahon futboliga oid xabarlar aynan shu yerda bo'ladi. Videoga like bosing hamda o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Ha, aytgancha, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz esa boshladik. Kim Mbappe? Florentino Perez Mbappe transferi haqidagi savolga javob berdi. Real Madrid prezidenti Florentino Perez PSG hujumchisi Kylian Mbappe'ning transferi haqidagi savolga kutilmagan javob berdi. Mbappe keladimi deb so'radi madridlik muxlis Perezga. Kim Mbappe deb javob qildi Perez. Eslatib o'tamiz, avvalroq 25 yoshli Kylian Mbappe Real bilan shartnomaning yakuniy bosqichida ekanligi haqida xabar berilgandi. Shartnoma 2024 yil 1-iyuldan kuchga kiradi. Assalomu alaykum. Sof savdo internet markazida zararsiz ozdiruvchi, semirtiruvchi, soch va soqol o'stiruvchi mahsulotlar, og'doq, psoriaz kasalliklari, jinsiy, urolog, ginekolog muammolar hamda barcha ichki organizmda kasalliklarga va sport ozuqalar mavjud. Adreslarimiz Moskva, metro Avtozavodskoye, Sankt-Peterburg, Senoy plyaj, O'zbekiston bo'ylab 1 soat ichida yetkazib beramiz. Rossiyani Moskva, Sankt-Peterburg bo'ylab metrolar ichida 1 soatda, boshqa shaharlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Bemalol sof savdo internet markaziga bog'laning yoki do'konlarimizga tashrif buyuring. Chelsea Mourinho'ni taklif qilmoqchi emas. Londonliklar Portugaliyalikning xizmatlariga qiziqmayapti. Londonning Chelsea klubi Jose Mourinho'ni bosh murabbiylikka taklif qilmaydi deb xabar bermoqda Daily Mail. Xabar qilinishicha, ko'klar Italiyaning Roma jamoasini tark etib, yanvar oyi o'rtalaridan beri ishsiz yurgan 61 yoshli Portugaliyalik mutaxassisni ortiga qaytarishdan manfaatdor emas. Ronaldo Al Ayn'ga qarshi o'yindan oldin. Remontada inshaalloh. Cristiano Ronaldo Al Nassr'ning Osiyo Chempionlar Ligasida Al Ayn'ni mag'lub etishiga ishonmoqda. Osiyo Chempionlar Ligasining chorak finali dastlabki uchrashuvida Al Nassr mehmonda 0-1 hisobda imkoniyatni boy berdi. Endi javob o'yini o'tkaziladi. Al Nassr g'alaba qozonadi. Remontada inshaalloh dedi Al Nassr forvardi matbuot anjumanida. Manba: Dani Alves o'z joniga qasd qildi. Yaqinigina sud qarori bilan 4,5 yillik qamoq jazosiga hukm etilgan Dani Alves qamoqxonada o'z joniga qasd qilgan oqibatda vafot etgan. Bu haqda braziliyalik jurnalist Paulo Albuquerque xabar tarqatdi. Hozircha boshqa manbalar ushbu xabarni tasdiqlamadi. Alvesning vakillari ham ushbu ma'lumotga izoh bermadi. Eslatib o'tamiz, Alves Barselonadagi tungi klubda ayol kishiga nisbatan zo'ravonlik uchun 4,5 yilga qamalgandi. Futbolchi mazkur qaror ustidan apellyatsiya bergan. Masharipovning jahli chiqdi. Futbolchi Istiqlol mashg'ulotiga bormadi. O'zbekiston terma jamoasi yarim himoyachisi Jaloliddin Masharipov Istiqlolning bugungi mashg'ulotida ishtirok etmadi. Ilna Sports Group ma'lumotiga ko'ra, Istiqlol Eron chempionatining 20-turdan o'rin olgan Persepolisga qarshi o'yinga tayyorgarlikni Masharipovsiz boshladi. O'zbekistonlik futbolchi klub bergan ko'plab va'dalar bajarilmagani uchun mashg'ulotga bormadi. Istiqlol rahbariyati Masharipovga Tehrondan uy va mashina va'da qilgandi. Bundan tashqari oilasi uchun Tehronga avia chipta ham olib berilmadi. Futbolchi hamon mehmonxonada istiqomat qilmoqda. Istiqlol qachon bu va'dalarni bajarishi hozircha ma'lum emas. Ana xolos, Shomurod 342 kun kutgan ish 7 daqiqada hal bo'ldi. O'zbekiston milliy terma jamoasining eng zo'r to'plari va sardori Eldor Shomurodovning nomi nihoyat Italiyada yana baralla yangray boshladi. Italiya futbolini yoritib kelayotgan nufuzli manbalar Eldor Shomurodovni o'yin qahramoni sifatida tan olib, quyidagi ma'lumotlarni chop etdi. Gazzetta dello Sport: Eldor Shomurodov qaytdi. Kaleri hujumchisi dubl qayd etib, Salernitano ustidan qozonilgan muhim g'alabaga katta hissa qo'shdi. Eldor navbatdagi golni 342 kun kutdi va birdaniga 2 ta to'p kiritdi. Toto Sport: Eldor Shomurodov aqlli o'yin ko'rsatdi va Salernitanani mag'lub etdi. O'zbek hujumchisi qaytdi. Bu orzular ro'yobi bo'ldi. Hatto u Assining harakatlaridan keyin hat-trik qayd etishi mumkin edi. Biroq bu gal Gilermo Ochoa to'pni qaytarib qoldi. Toto Mercato: Bu Shomurodovning Italiyaga kelgandan buyon eng yaxshi o'yini bo'ldi. U to'pni egallab, raqib darvozasiga xavf soldi. To'pni ushlab qoldi, qo'rquvni yo'qqa chiqardi. Umuman olganda hammasini aynan Eldor hal qildi. Haqiqiy o'zbekcha show. Claudio Ranieri jarohat olgan Gaetano o'rniga 2-bo'limda Eldor Shomurodovni maydonga tushirishga qaror qildi.
O'zbekka uzoq tanaffusdan keyin yana gol urish uchun 7 daqiqa kifoya qildi. 3 to'p farqi bilan oldinga chiqib olgan Kaleri bo'shashib qoldi va raqib 2 ta javob to'pini kiritdi. Yakuniy hisobni o'rnatish Eldorning chekiga tushdi. G'alabadan so'ng Kaleri joriy chempionatda birinchi bor xavfli hududdan uzoqlashdi.